2020 yil boshidan O'zbekistonda hokimlarning dehqonchilik yerlarini olib qo'yish, bir fermerdan ikkinchisiga o'tkazish vakolatlari xalq deputatlari mahalliy kengashlari ixtiyorlariga berildi. O'zbekistondagi islohotlarning muhim qismi deb ko'rilayotgan soliq islohotida yangi soliq kodeksi kuchga kirdi. Rasmiylar soliq turlarining 9 tagacha qisqartirilganini, hisob-kitoblar ancha soddalashtirilganini aytmoqdalar. Ammo qo'shimcha qiymat solig'i tartibini hali yana mukammallashtirish kerak. O'zbekistonda 1-yanvardan chegaradan shaxsiy ehtiyoj uchun olib kiriladigan tovar bosh to'lovi har kilogrammi uchun 3 AQSh dollari etib belgilandi. Bu O'zbekiston 1996-yildan sinab ko'rgan import o'rnini bosishdek qusurli siyosatga yana qaytish deb baholanmoqda. Endi O'zbekistonda to'yga 200, osh marosimiga 250 dan ortiq mehmonni taklif qilish mumkin emas. 2020 yil boshidan O'zbekiston parlamenti kengashlarining qarori kuchga kirdi. Mahmajon, men tanimadim shegala. Sizni yaxshi tanib turibman. Sizni nafaqat men taniyman, sizni butun xalq tanisa kerak. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Lekin bitta lekini bor, sizni bu tanimaydi-da. Nima bu? Bu body kamera deb nomlanadi. Vazirlar mahkamasining 975 sonli qaroriga asosan 2020 yil 1-yanvaridan yo'l patrul xizmati inspektorlari body kamera bilan xizmat tashkillayapti. Yara radalarni tanimay qo'ydi. Endi bu degani ham tarmasaganda, men qarang. Ha, to'y bo'lsa ham qilamiz endi. Rahmat, rahmat. Lekin to'y o'zi yo'liga bizning xizmatimiz qonun nazoratida turadi. Qonun hamma uchun barobar. Sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berishga majburman. Xo'p, xo'p, xo'p. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining body kamera bilan ishlash haqidagi qaroriga ko'ra, agar body kamerasi bo'lmasa, yo'l patrul xizmati xodimiga haydovchi hujjatlarini taqdim etmaslikka haqqi borligi aytilgan.